Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuh. Hazreti Umar radıyallahu anhu. Hammamizga ibrat bo'ladigan bir ajib gapni aytgan ekanlar. O'zlari yelkalarida suv ko'tarib ketayotgan ekanlar Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Meshda suv ko'tarib ketayotsa, odamlar hayron bo'lib, "Ya Umar, ya Amirul Mu'minin, nega bunday qilyapsiz? Nega o'zingiz suv ko'tarib yuribsiz?" deganda, qarasam, nafsim o'ziga bino qo'yishni boshlavordi. "Men uni xorlab, o'zini joyiga qo'yib qo'ymoqchiman" degan ekanlar. Nafsimiz bazen juda haddidan oshib ketib qoladi azizlar. Insonning nafsi shunaqa bo'ladi. Ko'p narsa xohlab oladi. Juda o'zimizga bino qo'yib yuboramiz. Alloh bizni kechirsin. Hazrat Umar aytayaptilarki, qarasam nafsim juda haddidan oshayotgan edi. Yelkamga suvni qo'yib ko'chada ko'tarib yurib, uni joyiga qo'yib qo'yapman deyaptilar. Shuning uchun biz ham bazen o'zimizga qarab turishimiz kerak. Bazen judayam nafsimizi har doim aytganini qilaverishimiz kerak emas. O'zimiz bir qator imtihon qilib, ehtiyotini qilib borishligimiz kerak bo'ladi. Hazrat Umarning yana bir gaplari judayam ibratli azizlar. Bir odamni ko'rasiz, ustiga jun kiyib oladi. U mahalda o'sha sof deydi, junni kiyib yurishlik juda kamtarlik belgisi bo'lgan, kambag'al, juda faqirona yurishda endi bu. Jun kiyib oladi, biroq qalbi kibr va uchibga to'la bo'ladi. Yana bir odamni ko'rasiz, kiyinishi va boshqa ko'p ishlarda chiroyli ko'rinishga harakat qiladi, lekin uni qalbida xushu va tavozi joylashgan bo'ladi. Bu bandani tavozi egallaganini alomatidir dedilar. Demak, kamtarlik odob faqat ko'rinishga emas deyaptilar. Ming sofi nomo kiyim olsa ham, o'zini juda sunnatga muvofiq qilib kiyib olsa-yu, lekin o'zida mana shu qilayotgan ishi uchun g'ururlanish, kibrlanish, ujub paydo bo'layotgan bo'lsa, bu odamda bu tavozi yo'q. Lekin shunday odamlar bor, chiroyli kiyinadi, yaxshi kiyinadi, mablag'i yetarli, lekin xushusi bor, odobi bor. Allah'tan korkadı. Mana bu insanlar hakiki kamtar insanlar deyaptılar. Hazreti Umar radıyallahu anh. Şunun için biz aslında kamtarlık degende fakat yine kiyimde düşünmesliğimiz gerek. Ben yakşı yine bir davletke ege bolgan insandı. Bir günü cüddeyen bir haraba halatı korup hayratlandım doğrusu. Neki buna kiyim valdiyiz? Neki korun iş buna kadesem? Endi cüda kibirge berilmeslik gerek, bana şuna yürüşüm gerek. Ma aytdim ki, yo birodar, agar siz o'zi shunaqa holatda iqtisodingiz bo'lsa, sizga Alloh ziyodalik bersin, lekin siz atiylatdan shunaqaga tushib olmang, chunki Alloh taolo bandasiga bergan ne'matlarni unda ko'rishligini yaxshi ko'radi. Alloh sizga beribdi, o'zingizga munosib, to'g'ri haddimizdan oshmasligimiz, riyo qilmasligimiz kerak, lekin taqvo deganda, yoki bo'lmasa odob deganda faqat tashqi ko'rinish emas. Rasulimiz aleyhissalatu vesselam da o'zlari aytganlar, Alloh taolo sizni tashqi ko'rinishingizga, rangingizga, mol dunyoingizga qaramaydi, balki taqvoyingizga qaraydi deganlar. Qalbingizga qaraydi deganlar yana bir rivoyatda. Demak, Alloh taolo insonlarni qalbiga, taqvosiga qarab baho beradi. Har qancha ko'rinishimizni o'zgartirib, diniy tus berib olgan bo'lsak-da, lekin qalbimizda kibr bo'lsa, qalbimizda odob bo'lmasa, bu ko'rinishimiz sunnatga muvofiq emas azizlar. Siyaru a'lamun nubala kitobida
İmam-ı Malik hakkında bir acip gapta aytadılar. Aytadılar ki: "Ma naqalna min adabin Malikin, min adabi Malikin aktara mimma taallamna min ilmihi." İmam-ı Malik'ni, İmam Malik rahmetullahi mezhab başını, ilimlerden kura o zatını adablardan örgengenimiz köprak oldu degen ekenler. İlmeden kura adabdan örgengenlerimiz köp oldu. Bana şu ulamalarının muhim hususiyetlerden bittesi olmalıyı gerek. Cüneyt Bağdadi rahmetullahi ayet ediler ki, gerçi insanın ilmi ve ameli az bolsa hem turta narsa unga yukarı derecatlarga ko'taradi: halimlik, tavozilik, sahiylik va husnul xulq degan ekanlar. Husnul xulq iymonning komilligidir. Demak azizlar, bugungi kunda biz uchun eng muhim mana shu odob, axloq masalasi azizlar. Alloh taolo duo qilaylik, ilohim bundan ham yurtimiz obod bo'lsin. Bundan ham masjidlarimiz ziyoda bo'lsin. İlahım, yurtimizda mana shunday go'zal ibodatlar, diniy islohotlar davom etsin. Duolarimiz mustajab, tinch va osoyishta hayotda bardavom bo'lishni nasib qilsin. Allohu akbar.